Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh taolodan rivoyat qilib aytadilar. Alloh taolo dedi: Kimda kim mening do'stlarimdan biriga dushmanchilik qilsa, men unga urush e'lon qildim. Bandam menga yaqinlik qiladigan ibodatlarning menga eng suyukligi men unga farz qilgan ibodatlarni ado qilishligidir. Nafl ibodatlar bilan bo'lsa, bandam menga yanada yaqinlashaveradi. To men uni yaxshi ko'raman. Agar men uni yaxshi ko'rsam, men uni eshitadigan quloqlari, ko'radigan ko'zlari, ushlaydigan qo'llari, yuradigan oyoqlari bo'laman. Agar mendan so'rasa, darhol ato etaman. Agar panoh tilasa, tezda unga panoh beraman. Imom Buxoriy rivoyati.